Rosa shoshilayotgandim, доставка ni olib borib berishim kerak tezroq. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Доставщик misiz? Yo'q, доставщик emas. Ha. Hozirgi chiqqan joyimizdagi restoranda administrator bo'lib ishlayman. Administratormisiz? Mitking oilaviy restorani. Pitsa заказ qilsam, sizga o'xshagan chiroyli qizlar kelib beradimi? Yulduzli kechaga to'lib iforing, kuygan yuragimni taftini olgin. Meni tutaveradi seni xumoring. Ming kecha bo'lmasa, bir kecha qolgin. Ertani ko'rish yo'q ham ortga qaytish. Xayolga ergashib telbadek daydish. Hech kimga aytish yo'q, hech kimga aytish. Ming kecha bo'lmasa, bir kecha qolgin. Mayliga, shu oqshom yilga aylansin. Orzularim oppoq gulga aylansin. Ko'nglim armonlari kulga aylansin. Ming kecha bo'lmasa, bir kecha qolgin. Hech kimga aytish yo'q, hech kimga aytish. Ming kecha bo'lmasa, bir kecha qolgin. Kim qo'shiq? Aytmaysizmi hech kimga? Rostdan ham? Nimani? Yo'q, mayli. Qo'shiq lekin zo'r, juda yaxshi ko'raman qo'shiqni. Shuning uchun aytdim.